Assalomu alaykum. Qizingiz 7-4, o'g'lingiz 2-5 chiqdilar. Doim hammaga aytaman, sizga ham shu gapni aytaman. 7lar, 4lar, 2-5lar haqida to'liq ma'lumot YouTube kanalimizda qoldirganman. Bemalol kirib to'liq ma'lumot eshitib olishingiz mumkin. Lekin hozir men sizga aynan qizingizni qaysi xarakterini qaysi tomonga o'zgartirishingiz kerak va o'g'lingizga qanaqa munosabatda bo'lishingiz kerak, mana shu haqida qisqagina ma'lumot berib o'taman. Qizingiz 7 bo'lgani uchun bular duxovniy insonlar hisoblanadi. Bular kasal bo'lmaydilar. Kasal bo'lsalar ham redka, anaqa juda ham kam holatlarda kasal bo'ladilar. Unda ham siz giyohlar bilan davolashingizni tavsiya beraman. Chunki bularni shifokorga olib borsangiz, shifokor bilan kasalni topmasligi mumkin. Undan tashqari qizingiz doim meni tan olinglar deydi. Qizingizni doim tan olishingiz kerakda. U o'zini yulduzday his qiladi. Chunki bularda kalla 3% energiya bo'lgani uchun, 97% tanasida energiya bo'lgani uchun bular doim meni hamma tan olsin deb harakat qilishadi. Shuning uchun qizingizga hammadan o'zini tan olishini xohlashlikni xohlama. Ya'ni bu narsa kerak emas. Chunki hamma inson ham bularni tan olmaydi. Bu dunyoda har bir inson o'zini ma'qullaydi, o'zini men to'g'riman, men yaxshiman deb o'ylaydi-da. Juda ham kam holatlarda boshqa insonlarni tan olishadi. Qachon u insonda nimadir naf bo'lsa, foyda bo'lsa, to'g'ri maqtashi mumkin. Agar bu insonlar o'zi atrofdan nimadir kutib yashasa, qiynalib yashaydi, butun umr qiynalib yashaydi. Chunki ular kutgan narsa kelishi mumkin, kelmasligi ham mumkin, yillar davomida kutishi ham mumkin. Ertaga turmushga chiqsa ham u doim turmush o'rtog'idan, qaynotasidan, atrofidagi insonlardan meni tan olsinlar, meni maqtasinlar deb yashaydi. Shunda ular tan olmasalar, qiynalib minusga tushib qoladi. Minusga tushib qolganda o'zi ham, atroflarini ham krizga kirgizib yuboradi. Chunki bular to'liq his-tuyg'u bilan ishlashadi. His-tuyg'u bilasiz, doim ham to'g'ri bo'lavermaydi. Agar bular plusda bo'lsa, yaxshi holatda, energichni bo'lsa, ularni his-tuyg'ulari to'g'ri ishlaydi. Agar bular minusda bo'lsa, his-tuyg'ulari noto'g'ri ishlab qolishi mumkin. Shunda bular noto'g'ri qaror qabul qilib qo'yib, minusga kirib qolishlari mumkin yoki krizisga kirib qolishlari mumkin. Qanaqadir xohlamagan natijalarga erishib qolishlari mumkin. Shuning uchun bular doim plusda yurishlarini maslahat beraman. Undan tashqari 22 yoshdan keyin 4-raqam ham qo'shilib boradi. 4-raqamlar bu dunyoda materialni bilimlari berish uchun kelgan. Qizingizni o'qituvchi qilsangiz bo'ladi. Bular как бы psixologlar desak ham bo'ladi. Chunki 4lar istinni znaniya berish uchun kelgan. Agar bularni o'qituvchi qilmasangiz, doim kimgadir pul beradi, ola olmaydi, kimgadir yana nimadir yordam beradi, keyin ulardan ola olmaydi, mana shunday qilib hayotini o'tkazadi. Bular hamma narsadan zavqlanishni o'rgating qizingizga. Chunki 4lar hamma narsadan zavqlanavermaydi. Ular kallasi 97% kallasida energiya bo'lgani uchun ular tushuna olmaydi pastda nima bo'layapti. Shuning uchun qizingizga doim zavqlanishni, odamlardan hech narsa kutmaslikni, buni maqtashni, maqtamaslikni, kutmaslikni o'rgatsangiz, juda ham keyin kreativ, ya'ni ijodchi insonlar ham bo'lishadi bu 4lar. O'g'lingiz 2 va 5 bo'lganligi uchun ikkilarda xotira juda ham kuchli bo'ladi. Agarda hozir xotiralari yaxshi bo'lmasa, salgina ong uchun mashqlar bor, shularni qilsalar, bularda xotira juda ham kuchli. Sochidan oyog'igacha, ya'ni hujayra to'qimagacha ham xotiradan iborat. Har bitta narsa bularning xotirasida joylashadi va bular odamlarni meni tushunadigan, meni tushunmaydiganga ajratadi-da. Agar buni tushunsangiz, bunga yaxshilik qilsangiz, bu juda ham mehribon insonlar. Qizingiz mehnatkash, bular mehribon. Agar tushunmasangiz, bular minnat ham qilishadi, g'iybat ham qilishadi. Bular salgina minnatchi, 5lar ko'proq minnatchi, 2lari ham minnat qilib turishadi. O'zi 2 ham 5 ham bor ekan. Menimcha o'g'lingiz juda ham yaxshi minnatchi bo'lsa kerak deb o'ylayman. 5lar to'g'ri yo'l tanlashi kerak. Agar noto'g'ri yo'ldan borsa, agar ota-onasiga, Allohga xizmat qilgandek xizmat qilmasa, bularning barakasi ham bo'lmaydi. Oxirgi hayotlarida noto'g'ri yo'ldan ketsa, bular onkologik kasallikka duchor bo'lishadi. Bu uchun siz o'ylanib yotmang, faqat o'g'lingizni ko'proq Allohga ishontirib, Alloh yo'lida yurishga o'rgating. Agar hozirdan 5 mahal namoz o'qisa, bu zo'r. Chunki 5lar Allohga juda yaqin sferada turishadi. Shuning uchun bular qanaqadir krizislar, qanaqadir qarzdorliklar orqali Allohga kelish kerak. Yana
shu qizingizga ko'proq zavqlanishni o'rgatasiz, boshqa insonlardan hech narsa kutmaslikni o'rgatasiz, o'g'lingizga Allohga xizmat qilgandek xizmat qilishni o'rgatasiz. Ota-onasiga, farzandlariga, oilasiga Allohga xizmat qilgandek xizmat qilishni o'rgatishingiz kerak bo'ladi. Yana ham to'liq ma'lumot YouTube kanalimizda yozib qoldirilgan. Har bitta raqamlar haqida alohida ma'lumot qo'yganman. Ularni bitta-bitta eshitib oling. U yerda to'liq hammasi bor. Mana shu xarakterlarga moslashtirib bolalaringiz bilan muloqot qilishni o'rganing.